Nikoh shartnomasi. Ke Ahmadjon, qush kelibsan. Xudoga shukr, mana xudomiz bilan gapni bir joyga qo'ydik. Men roziman. Iloyo qizim bilan baxtli bo'linglar. Qo'sha qarib uvali juvali bo'linglar. Rahmat adajon, boshim osmonga yetdi. Xudo xolasa sizlarni uyaltirib qo'ymayman. Endi o'g'lim, ko'rib turibsan, biz dindor oilamiz. Oilada erni vazifalari bor. Xabaring bordir-a? Ha, bilaman, o'qiganman. Bilsang, o'qigan bo'lsang juda yaxshida. Endi bu to'y degani biroz xarajatli bo'ladi. Shuni esdan chiqib qolmasin deb qog'ozga yozib qo'ygan edim. Umr savdosi deganday, bu ham bir kontraktda o'g'lim. Mayli adajon, nima desangiz tayyormiz bemalol. Barakalla. Kontraktda hammasini yozib chiqdik. Sarf xarajatlar, chiqimlar deganday, to'y-to'yday bo'lsin. Keyin hech kim bir-biridan o'pkalab yurmasin deyman-da. Ko'ryapsan-ku, hozir yoshlar to'ygacha va'dani katta berib, keyin gapini sudan chiqolmay qolyapti. Shuni oldini olib, hammasini yozib chiqdik. Mana, ikki nusxa. Bittasini ol, o'qib chiq. Ikki nusxa? Ehey, buncha ko'p shartlar. Qiynalib qolmaymanmi, ishqilib adajon? Nega qiynalasan? Hech qiynaladigan joyi yo'q. Hammasi el qatori beriladigan narsalar. Qizim borgan joyida o'ksib qolmasin deyman-da. Mayli-yu, lekin juda ko'p-ku bu. O'z qo'rqoq qo'l botir, o'g'lim. Voy-voy, bir dunyo-ku. Bor yo'g'i bitta kvartira, mahr, uzuk, keyin mebel-ku, o'g'lim. Mahr-ku mayli, lekin qolgan yangi oila yangi uyga ko'chib kirsin deyman-da. Kvartiraning nechchi xonaligi, etaji, rayoni hammasi yozilgan. Remontini ham yozibsizmi? Hada, poli laminat, shifti gipsokarton, vannasi importni kafel, importni unitaz bo'lishi kerak. Unitaz? Ey, mahrdan tashqari shunchami? Mahr alohida yozilgan. $2000. 2000? Ha, 2000. Bu oshna xarajatidan tashqari, sarfodan tashqari. Undan uyog'i endi himmating, o'g'lim. Biz ortiqcha hech narsa talab qilayotganimiz yo'q. Insof sayin baraka. Adajon, uzuk brilliant bo'lishi shartmi? Ada, tillaga ishonib bo'larmidi? Narxi har kuni o'zgarib turibdi-ku. Men bo'lsa el qatori tilla uzuk beraman deb niyat qilib qo'ygandim. Brilliant deng. Ha, nechchi gramligini ham yozib qo'yganman. Brilliant ja qimmatda. Qizi borni nozi borda, o'g'lim. Brilliant mayli, mahr mayli, lekin manovlar nima? Nima bo'lardi? Uyni jihozida, o'g'lim, bo'm-bo'sh uyda turmaysan-ku. Masalan? Masalan, 24 talik konditsioner. 24 talik? 40 dyumli televizor? Ha, LCD Wi-Fi-lisi bo'lsin. Wi-Fi? Adajon, bunaqa televizor shaharda bormi-kan o'zi? Bor, bo'lmasa zakaz qila qolarsan, o'g'lim. Hozir hamma shunaqasidan qilyapti. Kattakon zalga kichkina televizor ilsang yarashmaydi, o'g'lim. Xullas, mana shu arzimas xarajatlarni hal qilib qo'ysak, uyog'i. Endi arzimas? Sen gapni bo'lma, o'g'lim. Sen bu shartnomani uyinga bor. Ota-onang bilan yaxshilab ko'rib chiqinglar. Bugun kech bo'ldi. Ertadan bozorni boshlaysan. Oganingda aytsang, men ro'yxatdan o'chirib boraveraman. Qarabsanki, gumbira qarz to'yini boshlab yuboramiz. Tagiga qo'l qo'yib yuborgin. Ahmadjon. Oy, kiyotora. Qayoqqa yo'qoldi bu bola? Rasululloh sollallohu alayhi va sallam shunday deganlar: ayollarning eng barakalisi mahri yengil bo'lganidir. Barokatli ayolning sovchiligi oson, mahri yengil bo'ladi. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi barik.